Echki nima bo'pti, juni nima bo'lardi? Ha, azizlar, sezib turganingizdek javob berdim, boy bo'ldim yokida beparasat itday xor bo'ldim degan ko'rsatuvning birinchi sonini olamiz. Hozir qalbi samimiy insonlardan savol javob qilamiz. Demak, azizlar, bizda birinchi ishtirokchi Nuroniy hoji aka. Hoji aka, hormang. Salomat bo'linglar, bolam. Savol javob beradi. Uyda gaz yo'q, suv yo'q, benzin ham olib qo'yibdi xotin janavar. Problema kerak emas, savol beraman, pul topsangiz ketasiz, hoji aka. Pulli bo'lsa, ber. Demak, qish faslining birinchi keladigan oyi? Mart. Nimaga mart? Xo'ran berib, mart yo'q ku. Dekabrga sal urg'u berdim. Yo'q. Mart. Kecha свет o'chdi. Hamma joy chizniga kirib. Yo'q, savol beraman, javob berasiz. Qizlarni qoshiga tutadigan o'simlik? Tilim uchida turibdi shu nomi. Qani? Yo'q, nomi debdim, aka. Do'stim qo'ng'iroq qilsam bo'ladimi? Murod. Manni ko'r, man uni, man intervyu olishdi mandan. Murod. Tez kelsan, bug'i qarab turma, jinni. Bo'la qol. Demak, Javobi укроп. G'anixon aka, kuz faslida nima sarg'ayadi? Odamlar. Sabab? Gaz заправка lar очередь bo'lib, hamma bir birini so'kkan, urgan, o'shada sarg'ayib vaqt o'tib ketadi. Buning javobi barg edi, barg. G'anixon aka, ikkinchi savolimiz: qishdan uzoqlashmagan holda Yangi yilda bezatiladigan daraxtning nomi? Terak. Variantli ham bor. Terak 100% yo patronmikin? Yaxshilab o'ylab ko'ring. Terak 100% terak. Bu archer kesmalari yo'q. Ekologiyaga kim qarab? Terak. Demak, Terak? Terak oldindan pul bering kelibdi. Archa ham emas. Yo'q. Kesmani. U ham o'rganib qo'yibdi, sandaqa ko'payib ketgan ekan. Demak, azizlar, Yangi yilda bundan buyog'iga terakni bezatamiz. Keyingi savollarimiz. Mantiqiy savol berman. Nechi? 2. Semiz bir koka, bu semiz bir. E? Ko'p pul berish niyating yo'q ekan a seni o'zi. Ha. PlayStation pultida qaysi knopkada gol uriladi? To'rtburcha. To'g'rimi? Yedingiz, qani men mukofot. 5 xolosmi? Ha, nima qilay? Ha, mayli, hamma. Demak, bola boqmay it boqdim, boqqa aytdim, tishlab ketdi. Keyin ko'rsatuvda pul topgunimgacha ko'rishguncha, azizlar, gaplashamiz. Soy un hombre muy honrado que me gusta.